Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar, bu video darsida sizlar bilan gradient bilan tanishib o'tamiz. Gradient orqali biz bir nechta ranglarni berishimiz mumkin. Hozirgi holatda mana bu yerda bitta rang berilgan, kimono divlarning ichida ham bitta rang berilgan. Endi shuni bir nechta ranglarni kombinatsiyasini biz gradient orqali berishimiz mumkin. Mana misol uchun mana bu yerda linear gradient, ya'ni yozilish sintaksisi mana quyidagicha: background color ishlatgan edik, endi uni o'rniga background image ishlatamiz. Va mana bu yerga 3 ta gradient turlaridan bittasini yozamiz. Bu birinchisi chiziqli liner, ikkinchisi radial, ya'ni dumaloq ko'rinishda bo'ladi va bu mana bu kon sifat bo'ladi. Biz chiziqlini ishlatamiz. Mana bu yerda 2 ta rang ishlatilgan, qizil, sariq. Shuning uchun qizildan sariqqa qarab o'zgarib ketadigan rang hosil bo'lgan va bu yo'nalishi tepadan pastga bo'ladi. Agarda yo'nalishni o'zgartirmoqchi bo'lsak, unda birinchisiga shu yo'nalishni yozib qo'yamiz. Masalan, bu yerda to right deyilgan, chapdan o'ngga qarab yo'nalgan. Chapda qizil, o'ngda sariq. Keyingi misolni ko'ramiz. Keyingi misolda esa diagonal bo'yicha o'zgargan, ya'ni bottom right pastga va o'ng tarafga deyilgan. Mana bu chiziqdan bu chiziqqa diagonal ko'rinishda ranglar o'zgarib ketganligini ko'ramiz. Xo'p, endi sintaks bilan tanishib o'tdik. Endi mana shu sintaksni sahifaga qo'llaymiz va natijani ko'ramiz. Endi mana bu badiga mana bu rangni o'chirib tashlasam bo'ladi izoh qilib va background image ga linear gradient ni qo'llaymiz. Birinchi rangga mana shu rangni o'zini olamiz. Ikkinchisiga ham, endi birinchisini keyin sal to'qroq qilamiz. O'zgarib ketdi hozir. Yani bu natijani ko'ramiz va natijada mana bunday chiroyli rang hosil bo'ldi. Lekin mana bu yerga kelganda yana qaytarilish boshlandi. Mana shu qaytarilishni oldini olish uchun biz HTML ga 100% kursib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shunda 100% bo'yini egallagan holatda mana shu ranglar qoplab olinadi. HTML height ga 100% beramiz. Ya'ni HTML butun taglarni o'z ichiga oladi, mana HTML. Natijada mana qaytarilmaydigan bo'ldi. Keling, endi birdaniga mana bu yerga rasmni qo'yib ketamiz. Bizda mana bu yerda main jpg bor, mana shuni qo'yamiz. Mana buni o'rniga image ni ishlatib rasm qo'yamiz. Main jpg va natijani ko'ramiz. Natijada mana rasm paydo bo'ldi, lekin rasm juda ham katta ekan. Shuni hozir kichraytiramiz. Mana natijada kichkinagina rasm paydo bo'ldi. Buni ozgina yana kattalashtirsa ham bo'ladi. Mana bo'ldi. Rasmimizda tayyor bo'ldi, yozuvlar tayyor. Endi mana bu orqa fonini olib tashlasak ham bo'ladi. Ya'ni main right, main leftlardan va maindan fonlarni olib tashlaymiz. Natijada mana bu fon ko'rinadigan bo'ladi. Shu bilan bugungi bu darsimiz tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.